Assalomu alaykum, To'rtko'l tumani terimchilariga madaniy tadbir tashkil qilindi. Paxta yig'im-terim ayni qizg'in ketayotgan kunlarda terimchilarni hamda hasharchilarni madaniy hordiq chiqarishlariga ko'maklashish maqsadida tumanimiz dalalarida paxta terimlariga madaniy ma'rifiy tadbir tashkil qilindi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistlar Saida Rametova, Fathulla Masudov hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligi qo'shiqchi va aktyorlari, elimiz ardog'idagi yozuvchi shoirlar, jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etishdi. Tadbir davomida madaniyat xodimlarining o'zlari ham terimchilar bilan bir qatorda paxta terishdi va ilg'or terimchilarga esdalik sovg'alar va kitoblar topshirdilar. To'rtko'lda 2-sektor rahbari tashabbusi bilan yashash sharoiti qiyin, ijtimoiy og'ir ahvolda qolgan oilaga yangi uy-joy qurib berildi. Natijada fuqaro Bozorovning yashayotgan 1970-yilda qurilgan yashash uchun talabga javob bermay qolgan xonadoni butkul buzib tashlanib, qaytadan hozirgi zamon talablariga mos bo'lgan ko'rkam uy qurish ishlari amalga oshirildi. Qurilish ishlari tuman prokurori tomonidan har kuni nazorat qilinib, unga sarflangan materiallar olinishiga tumandagi mahalla faollarining hissasi tegdi. Kuni kecha qurib bitkazilgan xonadon o'z egasiga tantanali tarzda topshirilib, shu bilan birgalikda fuqaroga uy jihozlari, mebel va boshqa sovg'alar taqdim qilindi. Eng muhimi fuqaroning davlatga va prezidentga va shu bilan birgalikda bugungi kun siyosatiga bo'lgan ishonchi yana bir karaga oshdi.